va shu bilan bugundan boshlab mass mediani qo'llab quvvatlash jamoat fondi vasiylik kengashi raisi lavozimidagi faoliyatimni yakunlayman va yana shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki bugundan boshlab men barcha biznes loyihalarimni kompaniyalarimni ham boshqa egalariga topshiraman bugundan boshlab men biznesmen emasman chunki men manfaatlar to'qnashuviga mutlaqo qarshiman va qolganlarga ham shuni maslahat beraman endi fondimiz taqdiri haqida bizning fondimizga tez kunlarda yangi rais tayinlanadi va o'ylaymanki so'z erkinligi va ochiqlik siyosati yanada yuqori darajaga ko'tariladi chunki davlatimiz rahbari ta'biri bilan aytganda bu islohotlar faqat oldinga yuradi ortga qaytmaydi shuning uchun ham men barcha bloger va jurnalistlarni yanada faollikka o'z ustilarida ishlab xolis axborot tarqatishda davom etishlariga chaqirib qolaman